Assalomu alaykum. Biz kuzatib boradigan hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga Zubr 1105 mini traktorlarimizni yangilik partiyalaridan, ya'ni оптом narxlarda yetib kelgan. Narxlarida o'zgarishlar bor. Zubr mini traktorlarimizda ham o'zgarishlar bilan kirib kelgan. Hoziroq bittadan like tugmachasini bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga aytiladigan narxlardan albatta chegirmalarni qilib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, motorlari ko'pchilik yangilik emas. 1105 ot kuchi, akalar, 18 tali variantda bo'ladi. 1105 бирка si bormi degan akalarimiz uchun 1105 бирка lari motorlariga ham o'yib yozilgan. Akalar, oldingi Zubrlarimizga nisbatan akkumulyatorlari katta, 90 tali akkumulyatordan bo'lib kelgan. Oldiga bemalol жатка lar установка qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Oldi tomonida shu motor akkumulyator защита qilib turadigan o'zi дуга largacha qo'yilgan, akalar. Old tomonda chiroyli qilib ishlangan faralari. Xo'p, солярка li bo'ladi. 12 litr солярка sig'imga ega, soatiga, akalar, yarim litrdan 1 litrgacha солярка расход qilib berish xususiyatiga ega. Xo'p, statorlariga o'tadigan bo'lsak, akalar, statorlari katta, shu 1125 lar statordan qo'yilgan. 3 qator ремень orqali ishlaydi. Oldi tomonlariga bemalol жатка lar установка qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Xo'p, ремень шкив lari ham juda ham katta holatda bo'ladi, akalar. Oldi ballonlari 512, orqa ballonlari 614 lik katta широкий ballonlar bilan jihozlangan holatda bo'ladi. Воздух lari масляный. Xohlasalar, akalar, kalitga, xohlasalar, ручной aylantirib ham bemalol заводить qilishlik mumkin. Gaz, сцепление, tormoz ham funksiyalari bor. 6 ta скорость li toshbaqa quyon скорость lar bilan o'zida jihozlangan bo'ladi, akalar. Insholarini ko'tarib tushirish xususiyatiga ega. Insholari ham mana yonboshda joylashgan holatda bo'ladi. Orqa shu гидробачок, inshoni mana гидробачок i qo'yilgan yoki yog' quyib ishlatilinadi. Orqa ballonlarni bemalol размер qilib ishlatishlik mumkin. Сиденья lari ham katta, shu 1125 сиденья sidan. Bu komplektda ключ lari, undan tashqari komplektda frezalarini komplekt holatda beramiz. Yozgi kunida umuman qizib ketib qolmaydi, chunki o'zida radiatorlari bilan jihozlangan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu mini traktorimizni narxi, akalar, 2200 dollar. Like bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib kelganingiz uchun narxini оптом narxlarda yana ham jinday pinday chegirmalarni qilib beramiz, akalar. Shunaqangi Zubr 1105 mini traktor qidirgan tanishlarga jo'natib qo'ysalar, akalar, biz topish anchagina oson bo'ladi. Manzilimiz Marg'ilondagi agrotexnikalar do'koni. Bemalol telefon qilib bog'lanib xarid qilishlik mumkin, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'llab-quvvatlab qo'yishni unutmaysizlar.